Avroplar yo'qolib ketish voqealarini tilga olsak, amaliyotda ko'pchilikka bekili tunish. Masalan, Malayziyaning donliq Image 370 tiplik Avroplar yo'qolib ketish voqeasi. U qadimgi voqeaning asosliq sababi hozirgi zamon sun'iy hamrohi va o'rin belgilash sistemasining yer sharini har vaqt nazorat qila olmaydiganligi sabab bo'lgan. Ya'ni aeroplan javob qaytarish apparati itib etilgan hamon to'sqinlik paydo bo'lib, aeroplan bilan bo'lgan aloqa butunlay uziladi. Bu aeroplanni tepish intayin qiyin masalaga aylanadi. Aeroplan paydo bo'lib, dastlabki mezgildan hozirgi zamon aeroplanlargacha aloqa qilish texnikasi va o'rin belgilash texnikasining yuqori ko'tarilishiga ergishib, faqat o'lchamlik uchish liniyasi bo'yicha usullar yo'qolib ketib, yo'ldan ezib qilish ehtimolligi intayin to'g'ri bo'ladi. Agar ma'lum bir narsa maqsadli holda unda qilmasa, bu aeroplanni tepish tez. Masalan, 2003-yili Angolaning donliq aeroplan o'g'irlash delosi. Kona yuk aeroplaniga o'zgartirilgan Boeing 72723 tiplik yo'lovchilar aeroplani 2-ayning 4-kuni xalqaro aeroportda yo'qolib ketgan. Tasoddifiy bir qatim bayqalgandan boshqa hech qanday izdiriki bo'lmagan. Aeroplanning o'g'irlanishdek bu xil ish bir qadar az uchraydi. Sababi, birinchidan aeroplan yasash texnikasining taraqqiy qilishiga ergishib, aeroplan haydash yuqori texniklik saviya talab qiladi. Odatdagi kishilarni haydash bo'lmasiga qo'yib qo'ygan taqdirdami aeroplanni haydab ucholmaydi. Ikkinchidan, aerodromning odatdagi boshqarishi bir qadar qattiq bo'lib, osmondagi aloqador xodimlardan boshqa odatdagi odamlarning aeroplanga yaqinlashish fursati yo'q. Uchinchidan, hozirgi zamon aeroplanlari, bo'libmi cho'ng tipdagi yo'lovchilar aeroplanlarning yer bilan bo'lgan orliqi bir qadar yuqori. Agar aeroplanga chiqish uskunasi bo'lmasa, aeroplanga chiqib bo'lmaydi. Angoladagi bu qadar sirliq aeroplan o'g'irlash delosida bu 3 omil ko'zdan soqit qilib etilgan. Voqea Angola poytaxti 4-fevral aerodromida yuz bergan bo'lib, bu harbiy qism va xalq o'rtaq ishlatadigan aerodrom. Ayni vaqtda In-844 belgilik 7233 tiplik yo'lovchilar aeroplanining bu yerda to'xtaguniga 1 yil bo'lgan bo'lib, 60-yillarda tadqiq qilib yasalgan yo'lovchilar aeroplani bu aeroplan 1975-yili ishlab chiqarilib, Amerika aviatsiyasida 25 yil ishlatilib, Angola aviatsiyasiga ijara berilgan. Boeing 727 tiplik yo'lovchilar aeroplani Boeing 707 tiplik va DC-8 tiplik bu xil tunji avlod targavlik g'ol liniyalik yo'lovchilar aeroplanining o'rnini elish uchun tadqiq qilib yasalgan. Boeing 727 va uning varisi Boeing 737 ning gavdasi yer yuzidan bir qadar tuvan. Uning ustiga yo'lovchilarning aeroplanga chiqishiga qulaylik yaratish uchun 727 ning yana maxsus quyruq qismiga bir aylanma shorti loyihalangan. Bu loyiha balkim aeroplan o'g'irlarining bu aeroplanga kirishiga qulaylik yaratib bergan bo'lishi mumkin. Uning ustiga bu yerda to'xtagan aeroplanda amaliyotda may saqlangan. Agar o'g'ri aeroplan o'g'irlasa, yiroqqa uchalaydi. Shunga may qochilmasimi bo'ladi. Amerika aviatsiya shirkatining aeroplanlari odatda bir qadar uzun ishlatildi. Buni aeroplanlar bir qadar ko'p. Shunga bu aeroplanning ahvoli ancha yaxshi emas. Biroq yuk aeroplani bo'lish sifati bilan uning qoldiq kuchini joriy qildirg'ili bo'ladi. Xabarda deyilishicha 2003-yili 5-ayning 25-kuni shu joy vaqti tushdan keyin soat 5da 2 aeroplanga chiqqan. Buning ichida biri amerikalik uchuvchi, qo'shimcha uchish injeneri Ben Padira, yana biri John Mutanto Kongo Jumhuriyati yallab ishlatgan mexanik bo'lib, ikisi 3 kishilik haydash bo'lmasida aeroplanni qo'zg'atgan. Hozirgi zamon qo'y kishilik aeroplani amaliyotda yolg'iz kishilik ucha oladi. Shunga bu 2 odam aeroplanni majburiy haydab mangalagan. Aytishlariga qaraganda ayni vaqtda aeroplanga yana 14 ming gallon yiqilgan may qachilangan. Anqara haqiqatan bir qalaymaqon bo'lib, har qanday sirliq ish havo qatnashni boshqarishni gangirtib qo'ygan bo'lishi mumkin. Bu aeroplan Angola poytaxti aerodromidan uchib ketgachga hamda ayni vaqtda 911 voqeasi yuz berib uzun o'tmagan vaqt bo'lg'achqa Amerika hukumati bu aeroplanda yana boshqa masala yuz berishdan intayin ansirgan va bu aeroplanni keng ko'lamda izlagan, lekin hech qanday natija chiqmagan. Aytishlariga qaraganda bu aeroplan keyin Gvineyaning Conakry aerodromida qisqa vaqt paydo bo'lib, nomi 3GOIM o'zgargan. Anglashlarga qaraganda Gvineyadagi ma'lum magnat setib olib to'shish uchun ishlatgan. Ammo uzun o'tmay bu aeroplan yana yo'qolib ketgan. Hem qaytib ko'rinmagan. Shuning bilan bu aeroplanning holati bir sir bo'lib qolgan. Ammo bu aeroplanning umri bo'yicha hisoblasak, balki meligacha keraksiz ko'mirga aylanib ketgan bo'lishi mumkin. Yoqtirgan bo'lsangiz, anglashlikka xanzuchi e'lonni chekib qo'ying. Ko'rgingiz bor, temini inkas rayonida qoldirib qo'ying.